Assalomu alaykum, Sport Suz saytining barcha ijtimoiy tarmoqlardagi obunachilari. Demak, bizda yangi loyiha 7 kun ichida Sport Suz. Qulayroq o'tirib oling, yaqin 10 daqiqa davomida men Jamshidbek Mahmudov sizga o'zbek va xorij futbolidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishtirib boraman. Demak, biz boshladik. O'zbekiston Costa Rica. Qaysi terma jamoaning narxi qimmatroq? Bilasiz, 23 sentyabr kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi xalqaro o'rtoqlik uchrashuvi doirasida Kamerunga qarshi bahs olib bordi va ishonchli 2-0 hisobda g'alaba qozondi. Endigi raqib esa Costa Rica. Statistik ma'lumotlar bilan shug'ullanuvchi Transfer Market portali o'yin oldidan har ikki jamoaning umumiy transfer summasini ma'lum qildi. Unga ko'ra O'zbekiston milliy terma jamoasining narxi 25.95 million yevroga baholangan bo'lsa, raqibimiz Costa Rica'ning barcha futbolchilari 11.96 million yevroga baholangan. Aytib o'tish joizki, vakillarimiz safida eng qimmat futbolchi Roma hujumchisi Eldor Shomurodov hisoblanadi. Transfer Market portali futbolchining narxini 8 million yevroga baholagan. Costa Rica safida esa eng qimmat futbolchi Joel Campbell. Uning narxi atigi 2 million yevroga baholangan. Ma'lumot o'rta qo'shimcha qilamizki, Costa Rica safida eng qimmat futbolchi Keylor Navas hisoblanadi. Ammo murabbiylar shtabi Paris Saint-Germain darvozabonni O'zbekistonga qarshi yig'inga taklif qilmadi. Futzalchilarimiz uchun haqiqiy sinov endi boshlanmoqda. Ertaga Kuvaytda futzal bo'yicha Osiyo chempionati start oladi. B guruhidan joy olgan O'zbekiston terma jamoasi esa Turkmaniston, Tojikiston va Bahraynga qarshi bahs olib boradi. 4 karra kumush medali sohibi hisoblanadigan O'zbekiston terma jamoasi bu gal biroz ehtiyotkorroq bo'lib harakat qilish kerak. Boisi, Markaziy Osiyodan hisoblanadigan Turkmaniston va Tojikiston so'nggi paytlarda vakillarimizga yetarlicha qarshilik ko'rsatmoqda. O'zbekiston terma jamoasi guruhdagi ilk o'yinni 27 sentyabr kuni Turkmanistonga qarshi o'tkazadi. Tojikistonga qarshi bahs esa 29 sentyabrda bo'lishi kutilmoqda. Guruh bosqichining so'nggi turida esa O'zbekiston terma jamoasi Bahraynni sinovdan o'tkazadi. Jahon chempionati oldidan Fransiya terma jamoasida jiddiy yo'qotishlar. Qatardagi jahon chempionati boshlanishiga ham oz muddat qolmoqda. Ammo amaldagi oltin medal sohibi hisoblangan Fransiya terma jamoasi jiddiy muammolar girdobida qolib ketdi. Ularning ayni paytda naq 14 nafar futbolchi safdan chiqqan. Karim Benzema, Paul Pogba, N'Golo Kanté, Kingsley Coman, Presnel Kimpembe, Ibrahim Konate, Luka Hernandez, Hugo Lloris, Adrien Rabiot, Boubacar Kamar, Theo Hernandez, Luka Dean, Joel Koundé, Usman Dembele. Ushbu futbolchilarning jarohati borasida aniq ma'lumotlar berilmagan. Mundial boshlanishiga 57 kun qoldi. Ishonamizki, uchranglilarning asosiy futbolchilari mundialgacha safga qaytishadi. FIFA kunlaridan jabr ko'rayotgan Barcelona. Jarohatlar mavzusidan chetga chiqmaymiz. Joriy mavsum o'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan Barcelona uchun jiddiy sinov endi boshlanmoqda. FIFA kunlar doirasida kataloniyaliklarning 5 nafar futbolchisi jarohat olib safdan chiqdi. Frenkie de Jong, Memphis Depay, Joel Koundé, Ronald Araujo, Usman Dembele. Kechaga chiqqan ma'lumotlarga ko'ra, Ronald Araujo va Joel Koundé El Clasico'ni o'tkazib yuboradi. Realga qarshi bahsgacha 3 hafta qoldi. O'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan Xavi uchun jiddiy sinovlar endi boshlanmoqda. Dani Alves Cristiano Ronaldo'ni Lionel Messi'dan zo'rroq deya atadi. Hozirda Meksika chempionatida to'p tepayotgan Dani Alves Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo borasida fikr bildirdi. Uning aytishicha, Portugaliyalik hujumchi Lionel Messi'dan ko'ra iqtidorliroq. Men Ronaldo'ni juda hurmat qilaman. Ayni paytda biz Barcelona va Real'da emasmiz. Shu bois bu haqida ochiq ayta olaman. Ronaldo ko'plab yosh futbolchilar uchun o'rnak bo'la oladi. Men ham uni juda hurmat qilaman. Futbol sifatida Messi'dan ko'ra Cristiano yaxshiroq. Axir Lionel tabiiy iste'dod. U futbol o'ynash qobiliyati bilan tug'ilgan. Ronaldo esa o'z mehnatlari evaziga barchasiga erishgan, deydi Dani Alves. Sports o'z ortda qolgan hafta davomida ro'y bergan eng muhim yangiliklar bilan sizlarni tanishtirib o'tdi. Studiyada men Jamshidbek Mahmudov har hafta 21:00 da 7 kun ichida Sports o'z loyihasini tomosha qilishda davom eting.